qatorimizdan xato qilib qabristonga kelib eslab o'tiramiz. Bu dunyodan hech kim bevaqt ketmasin. Biz Allohnikimiz va Allohga qaytajakmiz. Biz jiddiy kasal deb o'ylamaganmiz. Hatto hech kim bu narsani gapirmaganda. Muncha shoshilyapsan dedim keyin men turibsan. Do'stlar ko'p edi. Ana negadir shoshib-shoshib to'y qildilar. Ketma-ket to'y qildilar. Men to'g'risi qolsam hayajonlanaman gapirolmayman. To'g'ri so'z insonlarni majburda kamdan kamchiladi. Insonda armon bo'lar ekanda shunda bekor bormagan ekanman degan narsa bo'ladi aytsa deb. Men nazarimda shu do'stim bo'lmaganda telefon qilib ushab turman, telefoni o'chirilgan. Nimaga o'chirilgan? Biz toshkentliklar mana shu hind choyini kesib ichadigan qilib ichamiz. Oradan yillar o'tdi. Sabr qah ketyapsan dedilar, shu uyga ketolman. Desam, yur, tashlab ketaman. Sog'inmasdan ilojimiz yo'q endi. O'tgan odamlarni sog'inmanglar deyishadi, lekin qanaqa qil, qanaqa qil. Shunday yaxshi insonlarni. U qumdan kelgan mazza qilyapsin shahar. O'zim borib Xorazmga tepkilab ko'rib kelaman sari dedi. Buyuk inson edi. Xudoim rahmat qilsin. Na menga uni ko'mish buyurilgan ekan, na u meni ko'malar ekan. Yozmagan ekan bizga shuni. Sayohat qilishni xohlaysizmi? Bunda sizga O'zbekistondagi eng ishonchli va eng katta konsolidator Easy Booking tavsiya qilamiz. Dunyo bo'ylab sayohat arzon emas, sifatli bo'lishi kerak. Sifatga yarasha yoqimli narxlar Easy Bookingda. Bu kompaniya hattoki boshqa tur firmalariga turlarni tashkil qilib beradi. Boshqalardan emas, birinchi qo'ldan olishga nima yetsin? Hozirgi kunda Dubai, Tailand, Sharm el-Sheyx, Turkiya shaharlari, Malayziya, Singapur, xullas siz istagan joyingizga dehqonning o'zidan tur sotib olishingiz mumkin. Aynan Chotki TV'dan deya murojaat qilsangiz, chegirmaga ega bo'lishingiz Hozirroq ekraningiz ostidagi Easy Booking saytiga kiring yoki 1240 qisqa raqamiga murojaat qiling va dunyo bo'ylab sayohat qiling. Assalomu alaykum aziz tomoshabin, barchilar bilan yana Chotki TV kanal orqali ko'rishib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Bugungi ko'rsatuvimizni biroz noodatiy tarzda boshladik va davom ettirmoqchimiz. Ustozimiz Milliy akademik drama teatrining aktyori Abdurahim Abduvohobning ham tavallud kuni aynan 8-mart kuni bo'lganligi uchun biroz tarixga nazar solmoqchimiz. Albatta ularni qilgan ishlari, ularni san'at uchun, kino san'ati uchun qo'ygan tamal toshlari bunga loyiq va arziydi. Aziz bizni tomosha qilayotganlar, men va operatordan boshqa hech kim bo'lmaganda biroz afsuslangan bo'lardim. Men hozir vaziyatdan unumdor foydalanaman. Uning hamkasblari, uni tirikligida qanday munosabatda bo'lganlar, aynan mana shu kunni eslab kelayotganligidan biroz xabardor edik. Buni yashirish hojati yo'q, lekin qanchalik haqiqat ekanini biroz kutdik va albatta juda ham xursandman, quvontiradi. Hamkasblar birgalashib tashib yurishyapti. Tohir akani ko'ryapmiz, Saidovni, Mehriddin Rahmatovni ko'ryapmiz, Sobir Otajonovni ko'ryapmiz, Furqatni ko'ryapmiz. Albatta bular bejiz emas, u insonga bo'lgan hurmatlari, e'tiborlari ham sifatida mana shu dargohga tashib yurib, biroz tilovatlarni qilib, hurmat bajo keltirishadi menimcha. Assalomu alaykum. Hormaylar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sizlar. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlar? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الله بلبلني قيان قران تلاوتلارمز خطا كامچيلار بسوزين كيسين يا الله اصلي وصحابلاردن پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم Rasulullah sahabelerden şu kabristanda yatkan barcha mu'min musulmanlarımız ruh poklarına daşlar. Amin. Cümleden şu yerde yatkan biz erkenimiz, ustazımız, Abdurrahim Ekrem'in ruh poklarına daşlar. Allah'ım böyle bir cennetten kıyın, kabirlerin nurunu yarıp kıyın, kabir azabını umudun saklayın. Bu dünyada diyen yakşı amellerin başarı geçsin, iyi rahmet kıyın. Kalan ailelerine sabır taqat verin ya Allah'ım. Kadırdanlarına, dostlarına, akültelerine sabır taqat verin Allah'ım. İlahim,
bilib bilmay qilgan gunohlarini o'ziga kechirgan Alloh, sendan iltijo qilgan Alloh. Qalblardagi iymonlarini o'zlari bilan qiling Allohim. Qilgan yaxshi amallarini o'zlariga hamroh qiling Allohim. Jannatlarda ko'rishlikni hammamizga nasib qiling. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar bi fazlika wa karamika wa rahmatika ya Allahum. Tohir aka, hayot bo'lganlarda qarang, bugun 60 yoshga to'lgan bo'lardilar. Necha yil ishlagan bo'lsak ham bir yomonlik ko'rmaganmiz. Sizni qadrdoningiz, siz bizdan ko'ra ko'proq bu inson bilan suhbatlashgansiz, bu inson bilan yurgansiz. Nafaqat meni, bu yigit hammani qadrdoni edi-da. O'zbekistonda, Markaziy Osiyoda bu odamga qadrdon emas insonda o'zi yo'q edi. Har bitta uyni o'g'li edi bu. Alloh rahmat qilsin, umrlari qisqa ekan, ko'ra olmagan yaxshi-yaxshi kunlarini oilasi, farzandlari, yaqinlari ko'rsin. Buyuk inson edi. Xudoga rahmat qilsin. Alloh hammani joyini jannat qilsin. Şimdi rivoyat bersin. Oxiratini bersin. Hamisha har bir narsa aslida xursandchilikni ko'rishni nasib qilsin. Alloh rahmat. Bugun mana 8 mart onaxonlarimizni, qizlarimiz, ayollarimizni bayrami. Juda bir ulug' kunda bizni marhum do'stimiz, akamiz Abdurayim Abduvahobov tavallud topgan kun. Shunga har yili ularning tavallud kunlarini choyxonada yo'g'ora bir kafeda nishonlardik. Bu yilgisini mana Xudoim taolo shunaqa kunlarni bizga ko'p ko'rgan ekanki, qatorimizdan xato qilib qabristonga kelib eslab o'tiramiz. Endi u insonga faqat bir kalima Qur'on duo. Alloh joylarini jannatda qilsin. Qilgan ezgu yaxshi ishlari bisyor yigit. Nafaqat Markaziy Osiyo, O'zbekiston, qolaversa butun dunyoda uni san'atini ham, madaniyatini ham mard o'g'lon ekanligini hamma biladi. U ko'ra olmay ketgan yaxshi kunlar bo'lsa farzandlariga buyursin. To'ylarida eslab duo qilib o'tirish hammamizga nasib etsin. Bu yerda meni mana yonimda Abror akam, Abdurayim akam bilan o'zbekchasiga aytganda bir ko'rpada katta bo'lgan do'stlaridan biri. Ularga bu judolik juda bir og'ir ta'sir qildi albatta. Endi nima deymiz? Shu Allohning irodasi ekan, Abror aka. Alloh rahmat qilsin. Abdurayim yaxshi inson edi. Allohim orqada qolgan bolalari sog' bo'lsin. Abdurayim aka-ukalari sog' bo'lsin. Do'stimiz bir boshqacha inson edi. Alloh rahmat yog'an bo'lsin. Abrorlarga ko'pchilik Abdurayim Abduvahob haqida gap ketganda ko'rsatuvlar qilindi, eslandi. Hamma shu bolani eslashdi. Abdurayim Abduvahobning o'zini bolaligidan nimalarni eslaysiz? Siz ko'proq bilasiz, ma'lumotingiz bor. Ko'pincha Abdurayim akani eslaganingizda nima holatlarni eslaysiz kinodan tashqari? Abdurayim kinoda tashqari haqiqiy do'st, haqiqiy inson edi. Oila parvar. Oilasini ham og'ir yengilini Abdurayim o'zi hal qiladi. Nima holat bo'lsa, hamma ishni tashab yugurib borib hammasini o'zi qiladi. Shunaqa mehribon inson. Abdurayimdagi insonlar juda kam. Bir boshqacha inson Abdurayim. Teatr jamoasi ko'pincha Abdurayim akam bilan eslashganda, qolaversa Abdurayim akam dunyodan o'tgandan keyin internet tarmoqlarida birga o'tirishgan ulfatchiliklari, albatta
o'sha yaxshi ulfatchilikda ularni bosh bo'lganlari, hammani bir joyga jamlaganlari va albatta o'sha toshqozonlarda oshlar damlaganlarini ko'p eslashadi. Albatta bugun ruhlarini shod qilish uchun biz ularni eslayapmiz, yaxshi damlarini, bolaliklarini, o'sha hamkasblari bilan o'tgan eng mag'zun, chiroyli eslashga arzigulik damlarini eslayapmiz va albatta shu o'rinda men Mehriddin Rahmatovga ham yuzlanmoqchiman. O'sha eslaganlarida Mehriddin aka o'zlaricha esinglar baribir. Erdinaga siz nimalarni yodga olish xohlagingiz? Endi inson taqdirini oldindan bilmaydi. Bu Allohning irodasi. Masalan, bir 5 yil oldin bu yerda hamma qadrdonlarimiz, o'zimizni Abdurayim akam, bu ulfatlari, do'stlari, Tohir akam mana ukalari, hamma jigarlar bir kunmas bir kun shunaqa bir intervyu shotda bo'ladi desa, hech kim ishonmasdi. Allohning taqdiri, Alloh shuni yozgan ekan. Abdurayim akam haqlarida juda ko'p gapirish mumkin. Men shunaqa bir xususiyatlarini aytmoqchimanki, to'g'ri so'zliklarini. Hozir aynan teatrda ham ko'p joylarda shu narsa yetmay qoldi. Haligi to'g'ri so'z edilar. Hamma gapni to'g'risini aytardilar, bo'larini aytardilar. Alloh rahmat qilsin ustozimiz. Shu narsani biz o'rganishga harakat qildik. Lekin baribir ham bu insondagi haligi to'g'ri so'z insonlarni mavjud ekanidan kam ishlatdi. Endi Allohning irodasi, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Qilgan barcha yaxshiliklari, savob ishlari o'zlariga hamroh bo'lsin. Xudo xolasa Abdurayim akamning farzandlarini, nevaralarini yaxshi kunlarni borib ko'raylik va tilaymiz, Alloh taolodan so'raymiz, hammamizni tanijonimiz sog' bo'lsin. Umrimiz uzoq bo'lsin. Va bu narsa mana shu joylarda tilaydiganimiz, mana shu yerda yotgan barcha qabr ahlini Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Joylari jannatda bo'lsin. Biz Allohnikimiz va Allohga qaytajakmiz. Abdurayim akamni Alloh rahmatiga olamiz. Oxiratlari obod. Avvalambor Abdurayim to'g'risida gapiradigan bo'lsak, Abdurayim bilan bizni do'stligimiz o'zim tarixi bor. Bir 6 sinfda biz tanishganmiz. Garchi u boshqa mahallada tursa ham, men boshqa mahallada tursam, lekin shunaqa bo'lganki, biz tanishib, shundan do'stligimiz boshlangan, umrini oxirigacha biz do'st bo'ldik. Qanday do'st bo'lganimizni Allohning o'zi biladi, haqiqiy do'st bo'lganmiz. Hozir bu yerda mana o'tirgan hamkasblari, oshog'onlari hammasi gapirishdi. Juda bir samimiy inson edi. Bundan tashqari bizni shu do'stlarimizni agar bir katta so'z bilan aytganda vijdoni ham edi. Chunki har doim o'zini etilik to'g'ri so'zligi bilan o'zini obyektiv fikri bilan bizni doim to'g'ri yo'lga solardi. Ayniqsa mana men o'zimda qaltis holatda bo'lganda, hayotda har xil ishda bo'ladi, doim do'stim Abdurayim o'zini qimmatli maslahatlarni berardi. Afsus, shunaqa bo'ldi, oramizdan Abdurayim o'tib ketdi, Allohning uyiga ketdi, joyi jannatda bo'lsin, oxirati obod bo'lsin. Faqat biz qo'limizdan kelgani faqat duo qilish, faqat duo qilamiz, oxirati obod bo'lsin, joylar jannatda bo'lsin deb. Mana yaxshi niyatlar bilan farzandni o'stirgan edi. Bir yarim yil ichida 3 to'yini qildi. Shunda bir hayron bo'lardikki, nimaga bu shoshilib bu to'ylarni o'tkazyapti? Nimaga buni qilyapti? Agar shunaqa kun bo'lmaganki, kuniga bir 5-6 marta gaplashmasak. Har kuni telefon qilardi. Shunaqa bir paytlar bo'lganki, ertalab 5:00 ham saharda gaplashganmiz. Chunki o'zini shu munosabat bilan bizga to'ymayotganligini bilar, biz tushunmagan ekanmiz. Afsus tushunmagan ekanmiz. Shuning uchun ma'lumki uni farzandlari, nabiralari hammasi shunday otasi, bobosi borligidan faxrlanib yashaydi. Oxirat obod bo'lsin, joylar jannati bo'lsin. Hamma yaxshi tomonlarini aytib o'tamiz. Men
bir narsa kichkinagina narsa bo'lgan. Bu paytda mashinam yo'q edi. Spektakldan chiqdik endi andishali kelin degan spektakl o'yini bo'ldik. Kech bo'lib ketgan. Yong'ir azgina shivalab turibdi. Sabr qahketasan dedilar, shu uyga ketolman. Desam, yur, tashlab ketaman. Abdurahimga men Yunusobodda turaman, siz Qoraqamishda turasiz-ku desam, men o'zi mashaqa yuraman. Cheriz Yunusobod, Qoraqamish yuraman. Mashaqa hazillashardilar, shunaqa bir chiroyli gaplari bor edi. Dekuart, mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart, mohir ustalar tanlovi. Ro'zalada ertalab saharlikka turganda telefon qilardilar bir xilda. Sobirxon, nima ovqat qildingiz saharlikka? Ha, shunaqa ovqat qildik. Shunaqa yeyamiz desek, didimiz bir ekan-a. Bugun bizi ham mashina ovqat qildik deb bir-bir tashab qo'yardilar-da, undan keyin rasmlarini tashirdilar. Oshlaganda yonida bitta kola, o'zlarimda qilib o'tirib rasmga tushganlarini ham tashaganlar-da. Shunaqa bir ajoyib inson bilan bir vaqtda yashab, bir vaqtda ijod qilganimdan men faxrlanaman. Ilohim Alloh rahmatiga olgan bo'lsin akamizni. Bizni ham Xudo xolisa shu akamizga o'xshagan ustoz darajasiga yetib, shogirdlarimizga bizni ham o'zimizni yaxshi-yaxshi maslahatlarimizni berib yurishlik nasib qilsin. Ilohim Alloh hammamizni o'z panohida asrasin. Bevaqt hech kim qabrga kirmasin. Hamma Xudo xolasa umr guzaronlik qilib, oilalarga bosh bo'lib, qarib, yoshlari 80, 90, 100 ligiga kirganda Xudo xolasa endi men omonatim topshirsam bo'lar ekan deb niyat qilsin Xudo xolasa. Sobirga bugun teatrga kelayotganlar bor, kelib ulgurganlar bor, shogird sifatida. Nafaqat Abdurahim akam, ming afsuski Fathul akam, Dilbar Bekrom va shular dunyodan o'tdi. Shulardan dars olib qaysidir ma'noda hayot darsini olib, endi kelayotgan teatrga yoki hozir ijodni boshlagan yoshlarimizga nimalarni o'g'it sifatida gapirgan bo'lardingiz? Men endi bitta narsani aytaman. Faqat to'g'ri so'z bo'lish kerak. Qalb tozalash kerak bo'ldi. Xudo xolisa to'g'ri so'z bo'lib, halol bo'lib, qalbing toza bo'lib bir yaxshi yo'lda yursang, menimcha kelayotgan shogirdlar ham shuni qarab, mana biz ham o'sha ustozlarimizdan o'rganganmiz edi. Abdurahim akamdan, Fathul akamdan, Dilbar opadan qancha narsa olganmiz. Har bir bizdan keyingi kelayotgan avlod ham Xudo xolisa mana shu ustozlarni ketidan yurib borishlarini rosa ham istagan bo'lardim. Men bir odatlarimni aytaman. Odamni katta kichik demas edilar. Shunaqa. Juda bir yaxshi odatlari bor edi. Keyin juda punktualni edilar. Bir narsaga kelishsalar shu vaqtiga kelardilar yo borardilar, yo o'sha aytilgan va'dani ustidan chiqardilar. Abdurahim o'rtog'imiz to'g'risida ko'p gapirsa bo'ladi. Do'stimiz yaxshi inson edi. Hamisha ko'p birga bo'lganmiz. Nima deymiz endi? Alloh rahmat qilsin, savol javoblarni oson qilsin. Yodirg'ulini farzandlariga qo'shib bersin. Abdurahim Abduvohob xonadonlariga kelamiz, kiramiz albatta. Xonadonlariga farzandlarini, ayollarini bir ko'ngil so'rab ketish uchun kasbdoshlari mana Sobir Otajonov, Tohir Saidov, Dilshod aka Bobojonov, Abror aka, Furqat ukamiz hammamiz imkon qadar vaqt ajrata olganlar bilan birgalikda kelib, birga eslashamiz Xudo xolasa. Albatta bu kerak va zarur. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون
لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم صدق الله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin. Okuyan Kur'an duruatımızda hatalı kemcilik yok oyun. Suyu Allah'ın keçirip dergahında kabul edin. Bunun sahabı salamlardan Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruh paklarına ütken çabiyi ki Peygamberler avliya ambiyalar ütken ve herçe kavmi karındaşlarımız işler cümlesine adırın yapınken mi ruh paklarına bir sevgiyle bahşiyle kaldık. Ütkenlere Allah rahmet eylesin. Ahiretlerine Allah. Allah'a emanet olun. Hücanım. Çerçeve aslam. Yaşı oturtulam. Yedigili yasım. Keneğimi yasım ile. Molları yaşım. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Farzan. Süyüncü de ipaytlar ha? Profesör ne demek? Profesör ne demek? Kenem yaşım ile. Çok sağ olsun. Sizlerle yaşıştım. Yani aynen bugün maalesef her gün işliyemiz Abdurrahim Hakem'le. Yani bugün tuğlayan günleri anaka münasebatı planı var. Lekin her günü biz Abdurrahim Hakem'le, her bitti şubatta oturgandı. Ustazlarımız bilen, hekelerimiz bilen. Her günü bari nümadır yaptılar, yesimiz geçiyordu. Nümadır kılıkları değdi, nümadır etkenler yesimiz geçiyordu. Ben o zaman da bir vakti hiç yesimden çıkmıyor. Takırı günü bu vakti bu geldi. Bir aş meselesi de, rana kabul oldu. Zor adetler var dedi. Ben geldim, bir kere dedi, yertele başka var dedi. Hop dedim. Teğer geldik, gördüm de. Yertele başka geçişimiz gereği yapayım eken bile. Hop gittiler bana. Hamamız oturdu, takırken bilerken de. Şimdi Abdurrahim eken adetler var dedi. Takırken sekiz yak koydular, ben Abdurrahim eken bile buraya oturup kaldım. Telegen de. Az yine iyi bu kendine iki gün. Daha aş sürüp koydular dedi. Bana aldım da. Hükem dedi, hemen sen nazara da okuluş gereken dedi. Ake dedim, karnım aç dedim. Dese, yo yo yo. Karnın aç basayım, nazar da basayım. Anlana karı yiyişin dediler. Sen öyle bir okşama. Abdurrahim Eke karnım aç dedi. Bakın, nazara da okuluş gereken dediler. Karasam takırıyken bile, kahraman eken var dediler. Şunlu ki mazakılıcı, giyin kül var, giyin aşı değil. Lekin şunlu ki narsaları var dedi ki, yani adam sakınıp kalır dedi ki, şunlu. Her bir aşkı var dedi ki, isim geçiyor. Abdurrahim Eke bana kadar. Giyin, tiyatrımızda yaşına giyenler ki, ben dediler, başını başka diye kıyanın ki, iş değil dediler. Şunu hakkı giyin dediler. Keyin ma bu izlediği orada aş bo'lganda shu ish qilsam bolalar menga aytdi yo bu maniki emas bu Rahim akamniki bu odat dedim borib aytishgan ekan maza qilib telefon qildilar. Ha qaytaribsan yaxshi shogird deydilar. Bir kun Tohir akam bilan biz mashinada ketyapmiz shahar o'rtasida. Tohir akam aytdi Abdurrahim akamga telefon qil Abdurrahim akamga telefon qil. Nima deydi? Sen telefon qilgindi Upayette 22 idi, Xorazmning mashinasining nomeri. 22 nomerda mashina juda ham bosib ketyapti shahar o'rtasida. Okay. Bul bir narsa ana qilish kerak emasmi deb. Sekin etkin telefon qildim Abdurrahim aka dedim, mashinaqa. Shahar o'rtasida bir 22 nomerda mashina bosib ketyapti. Desam, "Yo, yo, temalaring, temalaring. U qumdan kelgan, mazza qilyapsin shahar." Depresiya, vahima, xavotirli buzilishlar, uyqu buzilishlari, spirtli ichimliklar, har xil tabletkalarga va giyohvand moddalarga o'rganib qolish yoki har xil qimor o'yinlariga mukassal ketish, sababsiz surunkalik og'riqlar. Bu muammolar sizda yoki yaqin insonlaringizda bo'lsa, Mental Med Service'ga murojaat qiling. Jahon talabi darajasidagi eng yaxshi narkologlar, psixoterapevtlar va psixiatrlar bir joyda jamlangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling. Qo'ng'iroqlaringiz 24 soat mobaynida qabul qilinadi va maxfiylik kafolatlanadi. Shunga zo'r-zo'r hazillar bor edi. Bir osh qilsak ham nima qilib yon boshlashga joy topsak, Abdurrahimga mashina qo'shdamlabdilar. Yon boshlab olay, ona qilib bir qo'lda sochi o'sib, sochi o'mina shunday yuzlarini artib yanimdan nima qilib aylantirib. Sobirxon bu hali me'yoriga yetmaganda tobiga kelsin bir maza qilasiz. Hali men o'zim sizga aytaman, guruchlar yurib ketadi deb qo'yardilar, shunaqa maza qilardik. Bu ham Xudoning bir ne'mati bo'ladi shu deganga aytayapman. Shunaqa bo'lar ekan bilmayman. Bir haftacha mana shu o'lishlardan
2 ay oldim, 1 hafta Andijonda birga yashadik. Juda ko'p narsa o'rgandim u kishidan. Chunki haqiqatan hali uka parvar edilar. Uka parvar. Aka parvar, uka parvar edilar. Bizani hali hech narsaga ishonmasdan hali himoya qilardi. Bu biz ham harakat qilamiz shunaqa bo'lishga, lekin bar u kishidaqa bo'la olmaymiz. Qiyin. Teatrga yangi kelgan paytimda qaysidir syomkada nimadir muammo bo'ldi. Telefon qildilar. Shu muammoni o'sha yerda turib hal qildilar. Bu ham bir nima deydi, e'tibori bir katta anaqasi deb o'ylayman. Shunaqa bir voqealar bo'lgan. Yoshligimizdan to shu vafot etgungacha bo'lgan hayotimiz davomida ko'p-ko'p tillik voqealar, ko'p-ko'p qiziq hodisalar bo'lgan. Keyin juda xudo joy do'stim edi, xudoga juda qattiq ishonardi. Hali yetib o'tdim. Shu to'y bo'ladi, maraka bo'ladimi, doim aytilik vohli kelardi. Bizning uyda bo'ladimi, yaqin do'stingizda bo'ladimi? O'zini doim og'irni yengil qilish, insonlarga har doim bir yaxshilik qilish uning shiori edi. Hozir mana Mehriddin bilan Sobirjon shu bo'lib o'tgan har xil etilik qiziq hodisalarni aytib berardilar. Bizda ham shunaqa holatda juda ko'p bo'lgan, esimda qolgan. Men shunda Andijonda ishlardim. Avval do'stimiz yuqorida gapirib o'tdilar. Ovqat qilish yaxshi ko'rardi. Ovqat qilib qilgandan keyin biz ikkalamiz o'tirib yerdikda keyin rasa yomonlardik. Shu ham ovqatmi, taharmi, go'sht sasib qolganmi, nima? Endi Abdurahim jiddiy gapirardi, men ham keyin qo'shilib, to'g'rimizni to'g'rib turardim. Keyin Abdurahim hayron bo'lib qolardi. A bu go'sht yaqinda so'yilgan bo'lsa, bu yo'q, bu sasigan bu go'sht. Bo'lmadi, tuzi bo'lmadi, tahr bo'lib qoldi deb necha marta hali shunaqa hazil-huzul qilardik. Endi hozir mana bu tur mana Tohirjon o'tiribdilar, ko'p ular ham ko'p voqealarni biladilar, to'g'rimi? Hali kalxonaga borganda Tohir degan joylar bor-ku, esda bormi? Ko'pincha shunaqa bo'ladiki, shu vafot etib ketgandan keyin biz ko'pincha shu 5-6 lada shu telefonlashardik, ko'pincha Ko'kcha bozoriga borardik, qaymoq olardik, shashi yerdik. Shunaqa bo'ldiki, vafot etgandan keyin 2-3 marta men ertalab turib Abdurahimga telefon qildim. Men nazarimda shu do'stim o'lmaganda telefon qilib ushlab turibman, telefoni o'chirilgan. Nimaga o'chirilgan? Keyin o'zim kelib aytdimki, vafot etgan-ku do'stim, qana qilib men unga telefon. Bu voqea 3 marta bo'ldi menda hayotimda. 3 marta shunaqa bo'ldi, ertalab vaqtli turaman, telefon qilaman unga. Nima deganda shunaqa bo'lardiki, ko'pincha osh bo'lardi, esimdan chiqib qolardi deyishdi. Keyin ertalab telefon qilardim, soat 5:30 bu paytda vaqtli bo'ladi. Do'stim shunaqa hech qachon o'zini haligi do'shidan bilinmaganda ertalab turib, bo'ldi o'rta, men yarim soatda bo'laman dedi. Yarim soatda kelib turardi. Shunaqa bir etilik, bir ajoyib bola edi, nima qilamiz endi? Alloh olib ketdi, oxirat obod bo'lsin, joy jannati bo'lsin. Abdurahim akamni bizning uyimizda alohida choynaklari bo'lardi. Shu ayolim kichkina mana shunday keladigan bitta choynak. Unga biz endi uyda ko'k choy ichamiz faqat. Ular qora choy ichardilar o'sha paytlari. Yana filtrasimi bor hind choydan qayerda ko'rsak shuni olib kelib qo'yardik. Yoqadi shu odamga deb. Kelsa o'zi uyimizga kelganida hamma qizlarimgacha bilardi, unga o'sha choydan damlaydi, o'sha choynagida damlaydi. Olib kelib oldiga qo'yardi. Aka, qora choy emas, ko'k choy ichgan yaxshi emasmi desam, senlar daladashda yurib choyda farqini qayerdan bilasizlar? Biz toshkentliklar mana shu hind choyini kesib ichadigan qilib ichamiz. Oradan yillar o'tdi. Har safar shu gap, shu gap. Bir kuni kelib uyda endi o'tirishiga ayolim choynaklarini olib damlayatsa, yo, qora choy emas, ko'k choy damlang dedi. Men aytdim, nima ko'k choy damlanadi? Ha bu oltita garchilik qilib, men Toshkentda tug'ilib o'sganman,
Qora choyni kesib ichadi bizlarda dirdingiz-ku desam. Uka Toshkentlini ham oltita garchiligi 40 yoshgacha ekan. Diyorga dalin ham chiqib ketdi. Endi ularni pazandaliklari haqida butun xalqimiz ham biladi, hammamiz ham bilamiz. Bizning hovlimizda bir burchagida o'choq quradigan bo'ldik-da. O'shani sobirlar aytib eslagani singari usta o'choq quryapti-yu, bu o'sha paytlarda uzoqroq deganda. Men aytdim, kelasiz. Sizni bo'yingizga mashinada qilib turib o'lchab qilishimiz kerak. Haydi bir 70-80 santimetrdan balarroq. Yo, kelasiz. De keyin o'sha bo'stonliqmi qayerda syomkada ekan. Bo'lmasa men dedi, bugun kechqurunga bora olmayman, ertalab boraman. Ertalab syomkaga ketishidan oldin to'g'ri kelib mashinada bo'yini o'lchab udobni qilib qozonni qo'yib razmerlarini olganmiz. Men endi ketavering endi dedi. Ana shu o'choq hali mana turibdi burchakka qurilgan holda. Yuvib artib tarab qo'yamiz. Har bitta eslanganda shu qozon qaynaganda Abdurayim akamni eslaymiz. Qancha qarindosh do'stlarimiz, teatrdagi ulfatlar, oyinlar kelganda ham shu. Keyin men bitta narsa Istanbulda bo'lib qoldim. Endi shu film suratga olish jarayoni o'rtaga pandemiya tushdi, boshqa tushdi. Menga hazillashib ko'p aytardilar-da. Uzoq umr bersin-ku, lekin o'zim borib Xorazmga tepkilab ko'mib kelaman seni dedi. Lekin xudo biladi, endi balkim men shuncha joydan shu yoqqa sizni tepkilab ko'mish uchun risk sochib qo'ygandir menga. Dirdimda. Lekin bilasizlarmi? Na menga uni ko'mish buyurilgan ekan, na u meni ko'malar ekan. Yozmagan ekan bizga shuni. Xudoim rahmatiga olsin. Istanbulda o'tirganimda gasnisadan chiqa olmaymiz. Pandemiya, bu yoqda farzand nevaralardan qo'rqamiz. Bir narsa bo'lib qo'ymasmikin deb. Bu yoqda o'zimizdan o'zimiz qo'rqamiz, na samolyot uchadi, na boshqa. Shu yerlarda qolib ketamizmikin deb. Shunda meni xonamdagi stolda bitta nastolni lampa bor edi. Mashinada o'tirgan. Shunga qarab o'tiraverardim, shu yoqib qolgan menga. De akam olamdan o'tib ketgandan keyin keldim-da, bizning uyimizda bitta xurmo daraxti bor. O'sha xurmoni tegiga, agarotni ichiga stol opke, stul opke, mana shu yerda o'tiraman deb kichkina mamdoq stolda olib kelardik. Bo'lmasa hamma yoqqa joylar qilingan. Yo'q, shu yerda o'tiraman dedilar. Shu yoqib qolgan stol lampani katta qilib haligi uyimga qurib qo'ydim. Besedka deydimi ruschasiga? Ayvon. Har o'sha joyda o'tirsak, yozi bilan shu odamni eslaymiz. Alloh rahmat qilib joylarini jannatda qilsin. Mana do'stlarimiz, ukalarimiz, akalarimiz, hammamiz birgalikda yelkama-yelka shu hayotni zavqini ham, azobini ham barcha-barchasini sekin-asta qo'shilib tortib kelyapmizmi? Xudoim taolo hammalarga uzoq umr bersin. Uzoq-uzoq umr ko'rib quvonchlar bilan berilgan umrni o'tkazish nasib etsin. O'tgan aka do'stlarimizni, yaqin yaqinlarimizni Allohning o'zi rahmatiga olsin. E'tibor qilib kelganlarga men yana alohida milliy teatrga rahmat demoqchiman. Oxiriga rahmat sizga ham, Sobir aka rahmat, mehrimdagi qolganlarga ham, do'stlarga rahmat. Va shu qatorda teatrni bir kichigi bor. Qaysidir ma'noda kichigi deymiz. Shu yigitni ham eslardilar. Shuning uchun ikki og'iz so'zi men ay xo'p desanglar g'ayratga bersam. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Joylari jannatda bo'lsin.
haligi insonning hayotda hech kimga aytmaydigan sirlarini aytsa bo'ladigan bir sirdosh inson edi. Hech kim ham misol uchun bo'ladi-yu hayotda odam o'zini siqilib qolar, boshqa qilib hech kimga ayta olmaydigan bir so'zlarini ham aytsa birovdan odam to'g'risi hayajonlanib lozim nima deyotganini bilmayapman. Men otasiz o'sganman hayotda. Shu odam otalik qilgan joylari ham bo'lgan bizga. Hayotni o'rgatgan. Sahnada qanaqa rol o'ynash kerakligini, sahnaning sirlarini, kinoda qanaqa rol o'ynash kerak, hayotda inson qanaqa bo'lish kerak, halollik nima, nopoklik nima, hammasini o'rgatgan bir yaxshi inson edi akamiz edi. Oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Men to'g'risi hozir sal hayajonlanibman, gapirolmayman. Shu o'rinda farzandlar shu yerda ekanlar, farzandlariga topshiriladigan hurmat, e'tirof ramzi sifatida mana shu tashib yurganlar nomidan, qolaversa do'stlar nomidan Dilshod aka topshiradigan narsalari bor. Bu ham e'tibor sifatida qabul qilasizlar, bu qandaydir bu narsani qilganligimizni bir ko'rsatish emas maqsad. Bu faqat eslab bo'ladi menimcha. Bu odam ham sizlarga o'xshab sahnaga chiqqanda mana shu narsani taqdimotga kerak narsa bor. San'atkor uchun kerak bo'lgan chiroyli olqishga arziydi bu tasannoga menimcha. Topshiramiz farzandlariga. Nima gaplaringiz bo'lsa gapirishingiz mumkin. Marhamat. Abdurayim akamni ko'rgandek bo'yotganlar bor menimcha. O'zlarini tilaklari, niyatlari qaysidir ma'noda mana shu do'stlarini oldida nima niyat, tilak, niyatlaringiz bo'lsa bemalol gapirishingiz mumkin. Shunchalik hurmat qilib kelishganiga rahmat. Kattakon rahmat. Shunchalik bo'lmasa hammasi sog' bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin, oilasiga bosh bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Har doim bu yoqqa yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Hammalarga rahmat deymiz. Qaysidir ma'noda kichkina tavsiya sifatida aytaman, bu o'tirganlar hammasi Abdurayim akamni eslaganda, sog'inganda sizga ham shu qatorda aytamiz, baribir sog'inasiz, otangiz. Chiroyli tilovatlar bilan eslab qo'ysiz, bu inson bulardan ham, sizdan ham, bizdan ham xursandchiliklar sog'inishi bo'ladi. Albatta, tomoshabinlarimizga ham aytamiz, agar mabodo mana shu ko'rsatuvni ko'zingizlar tushib qolsa, ozgina tilovat qilib, ularni ruh pokiga bag'ishlab qo'ysanglar, menimcha bizdan boradigan yaxshiliklarni toji desam xato bo'lmaydi. Duo qilamiz, rahmat. Kelarimizga Alloh rahmat qilsin, onalarimiz salomat bo'lsin, onalarimiz eslab turibdi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رحمة. Har doim teatrimizda bir yaxshi kunlar bo'lsa, o'tirishlar bo'lsa, mana shu yerda doshqozonlar osilib, o'choqlar yoqilib, har doim Abdurayim akam rahmatli o'zlari osh qilardilar. Mana bugun ularni endi yod etib mana shu bugun teatrimiz dasturxon yozdik. Biz teatrimizda o'tgan barcha ustozlarni, hamkasblarimizni, Fathulla aka, Hilola, barcha ustozlar shular qatorida Abdurayim akam, Dilbar opa, Dildora hammasini eslab. Endi Abdurayim akamni eslamay ilojimiz yo'q. Abdurayim akam juda ham ajoyib inson edilar. Hazilli ham, jiddiylikni ham, nasihatni ham, maslahatgo'ylikni ham hammasini o'z joyiga qo'yadigan inson edilar. Bizni shunaqa hurmat qilardilar, yaxshi ko'rardilar. Bir-birimizdan kam ko'rmasdan gaplashardilar. Shunaqa bir mehribon, yaxshi insonlar. Oxirgi paytlar har doim Abdurayim akam bilan o'tirganimda o'tirsam oldariga bor. Abdurayim aka, siz juda ham bir hali ruschasiga aytganda mudri qariyapsiz aka dedim. Haqiqatan ham donishmand bu qarishni boshlagandilarda, yoshlari ulg'ayib, qarmagandilar-yu, baba ulg'aygan sari donishmand bu ishni boshlaganda juda ham bir aqlli gaplar gapirardilar, chiroyli maslahatlar berardilar. Juda ham ochiq ko'ngil inson edilarda. O'shaning uchun Abdurayim akamni bir attritsatsiyali tarafini gapira olmayman, chunki men ko'rmaganman u taraflarini, faqat yaxshi taraflarini bilaman. Mana kuni kecha 8-mart kuni tug'ilgan kunlari bo'ldi. Teatrimizdan ko'pchilik qabrlariga bordi, uylariga borishdi. Mana bugun shularni yod etib dasturxon yozildi ularni xotiralariga.
İlahiyim, Abdurrahim Akam'ın cahileri cennette bulsun, ahiretleri abad bulsun. Biz Abdurrahim Akam'ın birgi işlegenimizden, ekrandayım, sahnedeyim, birgi icat kıyanımdan şu insan bilen. Ben cüneyim fakirlenemem. Abdurrahim Akam acayip insan bu gelirler. Ularını her kança tariflesek, til aciz doğrusu. Ularını sağınmazsa ilacımız yönünde, ütken adamla sağınmayla dişadırlar ki, kanak kıl. Şimdi yaşlı insanlarla. Tiyatrımız şimdi ya, bir katta katta yok atışlar kıldı da, bunda insanlarını sağınmayı, ularını islamayı ilacımız yok. Hamasını cöyler cennetten olsun. Abdurrahim Akam'ın kinoda bir oynayanımızda ya, ular her günü kıldırardılar. Atısı olamam ben. Ben sana basenini kursatardılar da, kırgağını uçeti de, bana şu basenini o kırgağı da kutaman derdiler de, hop da atısı olup olup, yan maçası gibi suge taşırdılar. Şuna kadar hazırları bu arada. Ben kulüşümle kıldırardılar. Ciddiyem acayip insanıdırlar. Evvelen bar, assalamu aleyküm. Rahmet diyemiz, Abdurrahim Mekan'ı islab. Kegen ila uçun, sizler giyem kattadan katta rahmet. Abdurrahim Akam, qarang ki shunday Allohni suygan bir bandasi ekanlarki, o'zlaridan keyin ham ularni bir umrlik tarixga muhrlangan shumbola filmlari bir umrlik abadul abad bo'lib qoldi. O'zlari aytardilar rahmatli. Abdurrahim aka, yoshligingizdan haligi pechat qo'yib qo'ydingiz-a, desak, men baxtli aktyorlardan bittasiman dedilar. Joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. O'tganlarimizni hammalarini joylari jannatdan bo'lsin. Endi bu insonni haqiqatan har bir aktyor, har bir inson tilga olar ekan, o'sha mahalla ko'yi deysizmi, qomi qarindoshi deysizmi, yaxshilik bilan eslaydi. Sababi hayotda Abdurrahim akam jiddiy inson edilar. Oilaga juda ham farzandlariga qattiq qo'l, o'ynayotgan rollariga juda e'tiborli va hayotda juda ham bir farosatli inson edilar-da. O'qirdilar. Insonni bir ko'ziga qarab uni xafa bo'lgan bo'lib kelsangiz teatrga sizni chaqirib, nima bo'ldi deb sizdan hol-ahvol so'rab, o'sha maslahati bilan yechimini yechib berishga harakat qilardilar. Endi biz haqiqatan ham Abdurrahim aka bilan aka singil bo'lib ketganmiz. Biz teatrdagilar hammamiz aka singil, opa uka, mana shunaqa qadrdon bo'lib ketganmiz. Kelib, misol uchun bir-birimizga bemalol dardimizni aytardik. Dekretdan qaytdim, Andishali kelinchak spektaklida, komediyada har kuni bir joyimda shuni qarsak ketishi bilan qo'llarini mundoq qilib oldi vazir edirkanlarda. Shu dekretdan keyin u narsa esimdan chiqib qolgan. Keyin bu yoqqa kelgin, sen mana bu joying esingdan chiqib qopti deb Abdurrahim akam qarang, shu narsa 3 yildan keyin ham kelsam ham eslarda bo'lgan. Abdurrahim aka juda ham yaxshi inson edilar. Mana negadir shoshib to'y qildilar. Ketma-ket to'y qildilar. Biz endi 7 uxlab tushimizga kirmagan o'sha pandemiya paytida. Oxirgi shunaqa bir endi haligi har kuni assalomu alaykum azizlarim. Bugungi kuningiz fayzli, barokatli o'tsin dirdilar bo'ldi. Kechki payti assalomu alaykum, mana iftor payti bo'ldi, u bu deb shunaqa chiroyli gaplar gapirardilar-da. Keyin bir kun hazil-huzul qilyapmiz-da. Gruppada eng aktivlaridan mana Vazira, Muqaddas, Mahbuza, o'rtog'im, sizlarga gap yo'q dedilar. Qanaqadir bir kulgili, askiyali, bir anekdotli bir narsa aytdilar. Bu inson hech kimni dilini og'ritmas edi. Agar Miyasarxon eslasangiz, sahnaga chiqib ketishdan oldin mana Tohir aka, bular Botir aka, endi bular Fatxulla aka, bular hammalar o'rtoq bo'lgan. Hazil qilardilar-da. Hozir qarab turlaring, sahna artisti ko'radi hozir. Dirdilar. Ular chiqqandan keyin bular mana shunaqangi hazillar ketardi. O'tgan kunlar hangomalari spektaklimizda Tohir aka bilan dublyor kelalari
endi shuna qangi endi to'xir ekan chiqardi de yordimmi yordimmitsa qarab turgin mana endi men sahnaga chiqsam sen orqada qolib ketasan to'xir qarab turgin sahnani mana endi artist ko'radi deb Abdurayim akam chiqardilar endi qiychu shuna qangi payizli bir anaqa bo'lardi de endi Abdurayim akam nafaqat aktyor nafaqat uydagi ota hattoki shuna qangi ajoyib pazandalar Mana endi otam rahmatli 63 yoshda olamdan o'tdilar. Perival yo'l yopilgan, aka ukalarim, jigarlarim kela olmaydi. Mana xuddi mana shu yerda qor Abdurayim aka endi yig'layapman. Aka ukalarim kelmayib, kelmay qoladi endi men deb yig'lasam. Nima yig'laysan? Mana biz turibmiz, men borman jigarim. Nima qilish kerak edi? Shunaqa osh qilish kerak edi. Endi o'zlari bilan birga shunaqangi endi zo'r povarlarini olib kelib, mana shu yerda o'zlari uyga ketganimcha Abdurayim akam bilan birgalikda mana shu Yoqub aka dodamiz u paytda direktor edilar. Hamma erkaklarimiz kamarbasta bo'lib turib berganlarda. Men endi buni o'la-o'lgunimcha unutmay. Endi bunaqangi tarixlar juda ham ko'p aytsak Mana shu 2011-13 jonlari sog' oilalaridagi farzandlarini umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Abdurayim akam yoshlari, farzandlari ilohim Abdurayim akam yoshlaridan ham o'tib yashasin. Abdurayim akam joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin ilohim. Biz bir umr o'lganimizcha Abdurayim akamni, Fatxul akamni, Xaloloxonni, Shuhratjonni, Alisherjonni mana To'tapam yaqinda olamdan o'tdilar ustozlarimiz o'tganlar. Ana shu teatrdan o'tganlarda hammalarini joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin ilohim. Abdurayim akam haqiqatan ham bu aytgandek, men ham shu 2012-yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvonini olganimda erkaklarga oshiq berish kerak bo'lganda endi kim qilar ekan deganimda mana shu teatrda orqasida choyxonamiz bo'lardi bilsang. O'sha yerda Abdurayim akam o'zlari bosh bo'lib Sobirjon bilan o'zlari bozorlik qilib kelishib, Abdurayim akam o'zlari shaxsan qo'llari bilan chiroyli oshlarni qilib, shu yerda butun erkaklar mani shu zvaniyamni nima deb o'tirishgan. Abdurayim akam o'zlari chiroyli osh qilganlar. Ajoyib inson edilar juda ham. Arafasidan biza Abdurayim eslashni boshlaymiz-da, mana shu 3 yildan beri. Chunki 8 mart uni tug'ilgan kuni edi. Biz mana shu sahnada 3 mahalla, ba'zan 4 mahalla ham andishali kelinchak o'ynardik. Ana o'shanda Abdurayim o'zini tug'ilgan kuniga yenglarini shimarib, har spektakl, har chiqishidan keyin qozonni oldiga borib, bizga chiroyli osh pishirib berardi, hammamizni jamil-jam qilib. Mana shu teatrimizni kafesida tug'ilgan kunini nishonlar edik. Ana o'sha spektakl, yana boshqa spektakl, Iymon spektakli, ko'p spektakllarda birga bo'lardik. Ikkalamiz uyimizda iftorlik uchun narsalar olib kelardik. Abdurayim xonasida o'sha og'iz ochib iftorlik qilib, birga o'sha olib kelgan narsamizni baham ko'rib, to spektakl boshlanguncha yoki spektakl o'rtasida ikkalamiz ham suhbat bo'lib o'tirardik. Ilohim oxirat obod bo'lsin. Mana shunday ulug' kunlarda turibmiz. Yaratgandan so'rayman. Ilohim bilib-bilmay qilgan xatolarini, gunohlarini o'zing yaratgan egam afaylagin. O'zing duolarimizni qabul qilgin deyman. Teatr. Teatr aktyorlari, teatr san'ati. Nazarimda san'at insoniyat bor ekan, san'at teatr san'ati albatta bu kerak narsa. Chunki o'sha o'tgan ulug'larimiz aytganidek, teatr bu ibratxonadir. Bu yerda juda ko'p ulug' insonlar ijod qilib o'tib ketishdi. Juda ulug' insonlar ijod qilishyapti. Mana shularning ichida biz bugun eslaydiganimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist hali bu dunyodan ketmasdan turib o'ziga haykal qo'ya olgan Shumbola kinosini tilga olishingiz bilan ko'z o'ngingizda paydo bo'ladigan bir inson, katta bir aktyor. Biz bu inson haqida Abdurayim Abduvahobov haqida shunchaki gapira olmaymiz. Shaxsan men o'zim
Abdurayim bilan oilaviy yaqinligimiz bor edi. Bir-birimiz yaxshi kunlarimizda birga bo'lardik. Bir nechta spektakllarda biz partnyor bo'lganmiz. O'sha bevalar spektaklida xorazmlik sovchi bo'lib keladigan bir chiroyli obraz qilgan. Qolaversa o'jarlar spektaklida biz er xotinni o'ynardik. Bir nechta spektakllarda birga bo'lganmiz. Abdurayim yaxshi inson, yaxshi aktyor, yaxshi oila boshlig'i, yaxshi do'st edi. Yaxshi bolalarni tarbiya qildi. Ikkita o'g'li, bitta qizi bor. Biz teatr ahli, uning tengdoshlari hammamiz Abdurayimda bolalarni o'zimiz bolalarimizdek yaxshi ko'ramiz. Oxiratlari obod bo'lsin. Joylari jannatda bo'lsin. Orqasida qolgan farzandlari, shogirdlari hamisha uni nomiga munosib bo'lib yashasin deb niyat bildirib qolaman. Bu dunyodan hech kim bevaqt ketmasin. Bu dunyodan hech kim noumid ketmasin. Men Abdurayim Abduvohobovni noumid ketganlar qatoriga qo'shmayman. Lekin bevaqt ketganlar qatorida shu aktyorni hamisha eslab qolamiz. Oxirat obodimiz. Abdurayim Abduvohobov to'g'risida gap ketganda albatta men o'ylaymanki teatr shinavandalarini, kino shinavandalarini, muxlislarni juda ham gap ko'p. Afsus, ming afsuslar bo'lsinki Abdurayimni hayoti, qolaversa ijodi juda ham cho'qqiga chiqqan paytda uzilib qoldi. Afsus, endi bu albatta Alloh taoloning ishlari. Abdurayim juda ham bir ajoyib yigit edi. Abdurayimni har bir inson ma'lumki juda ham qatta O'zbekistonning qaysi bir burchagida Abdurayim Abduvohobov desangiz, shu bola ko'z oldiga keladi. Ma'lumki u shu bola emas edi. U aqlli, suyukli bola edi. Uni juda ham hamma yaxshi ko'radi. Uni umrini bolalariga bergan bo'lsin. Ilohim joylari jannatda u yigitni. Birovga yomonlik qilmasin. Bugungi kun mana teatr jamoasidagi uni do'stlari qolaysa hammamiz faqat yaxshi tomondan eslaymiz. Abdurayim ukamizni mana eslab turibmiz. Keyinki mana shunday chiroyli iz qoldirgan ko'p san'atkorlarimizni eslaymiz. Masalan, Obid Jalilovning boylik xizmatchiligi, Solih boyni eslasak, Shukur Burxonni shohidim desak, Xolim Xo'jayev Navoiy desak, qolaysa mana O'tkuriy deb Obid Yunuslarni aytsak, Zaynab opamizni mana keling o'sha Farmonbibi desak, Abdurayimning mana azal azalni xalqimizdan shunaqangi bir chiroyli shumbola degan nom bilan mana ko'p qadam eslaydi. Chiroyli rollari bilan xalqimiz qalbidan chuqur o'rin olgan ukalarimizdan bittasi edi. Maylida endi chiroyli muqaddas oila bunyod etdi, chiroyli farzandlari ko'rdi. Qolaversa filmlarda ham, spektakllarda ham, televizorda ham qator-qator betakror chiroyli obrazlar yaratib, men o'ylaymanki, buni qilgan ishlari hali men o'ylaymanki, mana san'atimizga kirib kelayotgan yosh avlodlarimizga ham bir chiroyli o'rnak bo'ladi. Qolaversa buni o'ynagan o'sha xarakterni yaratgan obrazlari necha avlodlarimiz bir chiroyli darslik bo'ladi desam xato qilmayman. Nima deymiz endi? Inshaalloh uning umri qisqa ekan, joyi jannatda bo'lsin. Lekin buni Xudo xolasa mana chirog'ini yoqayotgan farzandlar bor. Buni davom ettirayotgan shogirdlari bor. Bizning niyatimiz shuki ish qilib shunday chiroyli san'atkorlar ko'p yetishsin va mana shunday xalqimizni mashhurlar ko'pu, lekin suyuklisi bo'lish juda oz ekan. Mana demakki Abdurayim Abduvohob mana shunaqangi ham chiroyli san'atkor, ham suyukli san'atkor xalqimizni mehr topgan aziz san'atkorlar edi. Shuning uchun joyi jannatda bo'lsin. Men o'ylaymanki, Xudo xolasa Abdurayim yana yo'llardan boradigan chiroyli san'atni davom ettirgan hali yoshlar juda ko'p chiqadi degan niyatdaman. Shuning uchun yana bir marta sizlarga, tashkilotchilarga kattakon rahmat. Umr kelinki jism olgan bo'lsa ham ruhlar tirik, ruhlari shod bo'lib, joylari jannatda bo'lsin. Endi boyligimizdan havas qilgan aktyorlar bo'ladi. Baribir bittasi, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, o'sha filmda, spektaklda tomosha qilgan inson bu Abdurayim Abduvohobov. Ularni ijodlarini ko'rib, ularni mana shu filmdagi, teatrdagi rollarini ko'rib, albatta mana shu kasbga qiziqishimiz oshgan, mehr qo'yganmiz. Oxirgi marta Abdurayim akam bilan 2019-yilda spektakl bo'ldi.
bu spektakl andeshali kelin edi. O'shanda biz oxirgi marta uchrashdik. Bu qish oyida. 20-yilda esa ozgina mazlar qochib qoldi. Biz hattoki Abdurahim akamni jiddiy kasal deb o'ylamaganmiz. Hattoki hech kim bu narsani gapirmaganlar. Ozgina shamolladim, yo'tal bo'lyapti deganlar. Kelgan o'sha aynan karantin vaqtida olamdan o'tganlar. Biz uchun kutilmagan voqea bo'lgan. Kutilmagan voqea bo'lgan. Ungacha sizlarni eslaydigan, arziydigan juda ham ko'p voqealar, hikoyalar ko'p edi. Bizga ko'p nima deydi, tarbiya berardilar. Ulfatchini juda yaxshi ko'rardilar. Bizni birlashtirgan ko'p ishlari bor edi. O'sha bitta qozonning ustida 2-3 kilo osh damlab nima deydi, bizni har doim birlashtirgan inson edilar. Juda ham qadrlaymiz mana shu fazilatlarini. To'ylarimizda, yaxshi kunlarimizda doim bosh bo'lardilar. Lekin hech kim qozonga nima deydi, qozonning yoniga hech kim yaqinlashtirmasdilar. Va bizga mana shu bayram ulashardilar. Nima deydi, mana shu hammamizni yig'ib, suhbatlashib mana shu bayramlarni ulashardilar. Shularni har doim xotirlab eslaymiz. Albatta bu narsa bizga yetmaydi jamoamizda. O'rlari albatta bilinadi. Har doim farzandlari bilan aloqadamiz. Yaxshi kunlari ko'p bo'lyapti. Qo'ldan kelgancha bir tabriklaymiz, suhbatlashamiz. Mana bugun ham bir ozgina xotira dasturxon qilyapmiz. Shunga hamma yoshlar, kattalar, rahbariyat o'zi bosh bo'lib turibdi. Qolganlar sog' bo'lsin. O'zingiz bilan ishlatgan safdoshlaringizni, kasbdoshlaringizni eslash o'tib ketgan bo'lsa juda ham og'ir. Yana eng og'irligi shundaki, bu yigitlarimiz mana Abdurahimjon, Fathullajon, Dilbarxon bir yilda ketishdi. Abdurahimjon bilan Fathullajon juda yosh ketishdi. Shu o'tib ketishdan sal oldin bir uchrashganidek navara ko'rdi-da Abdurahimjon. Navara ko'rib shunda menga opa mana qizimdan ham navara ko'rdim, o'g'lini to'yiga boruvdik. Juda chiroyli to'y qilib berdi, juda chiroyli. Har bir odamga shu narsa nasib qilsin. Muncha shoshilyapsan dedim keyin men turibsan. Opa hammasini joy-joyiga qo'yishim kerak degan gaplarni gapirdi-da. Shunda bir duo qiling. Teatrning onaxonisiz dedi ha. Bolalarim hammasi baxtli saodatli bo'lib navaralarim ko'paysin, xuddi sizga o'xshab aytdim. Kamida menga o'xshang dedim. Kamida menga o'xshab dedim. Qizlaringiz, o'g'illaringiz hammasini uyli joyli qilib, mana men avaralarim bor dedim. Navaralarni uzatib, navaralarni uylantirib, avaralarim bor dedim. Kamida menga o'xshang dedim. Jon ukam. Endi kollektivda juda ham o'zining katta o'rni bordi Abdurahim. Juda ham katta o'rni bordi. O'zining o'sha salobatligi, o'zining o'sha shinavandaligi, o'zini tutishlari hali bir meni ustimdan ko'proq kulishardi. Abdurahim, Tohirjon bir anekdot aytishadi-da. Anekdotni aytib turib hammasi menga tikilib turadi. Men u narsani sezmasa ekanman. Men bu anekdotlarni eshitib hamma vaqalib kulib bo'lganiga keyin kular ekanman-da. Keyin kulib turib yana albatta savol berar ekanman. Opamni qarang deb turardi-da Abdurahim shunaqangi bir odatlari bor ustimdan kulishardi. Keyin aytdim, "Ha, nima kulyapsizlar? Menda pozdir zajiganimi?" dedim keyin turib. Men aytdim, "Pozni zajigani emas dedim. Men uni oldin hazm qilaman, qabul qilaman. Keyin kerak bo'lsa, keyin kerak bo'lsa kulaman. Shunaqa odatim bor deganman-da. Juda chiroyli aqlli turmush o'rtog'i bor. Umuman oila bularni onalari o'tganda Abdurahimjonni onalari o'tganlarda ham uylariga borgan edim. Bu oilani bir-biriga jipsligini o'sha yerda men sezganman. O'sha opalari, o'zlari, ukalari hammasi bir-biriga juda ham mehribon, juda ham jips oila ekanligini kirishda yo'llari bilasizmi? Kirishingiz bilan o'sha bir oilaga agar kirsangiz, darrov aytasizki, yo bu oila tarqoq deysiz, yoki bu oila bir-birini yetaklab ketadigan oila deysiz. Bu oila shunaqangi oila edi. Do'stlarga juda ham mehribon edi. Mana ustozi
turnikem ustozlari bo'lsa, bir xonada ham xona bo'lib turishardi ular. Juda ustozlarni hurmatini joyiga qo'yadigan. O'zidan katta yoshlar, har qanday ayolmi, u erkakmi, u cholmi, u yoshmi, o'shani hurmatini joyiga qo'yardi. Keyin shu bilan birgalikda o'zini o'rni juda kattaligini bilardi. Qaysi davraga borsa, qayerga borsa o'zini o'rnini bilardi. Hali ruschada aytadik, padavat qilishni bilardi o'zini. Mana men shunaqangiman deganday bir haligi o'ta xoksorligi hamchi manlikka kirar degandek, men bir chekirib turtiray deydigan odati yo'q edi unda. O'sha davrida o'zini o'rnini bilib, chiroyli qilib, kuldiradigan bo'lsa kuldirib, gapiradigan bo'lsa gapirib, tabriklaydigan bo'lsa tabriklab chiqib ketardi. To'y hashamlarimiz, yaxshi yomon kunimizda har doim bizani kollektivimiz bizga birga bo'lamiz. Juda birga. Mana bugungi shu bugungi qilinayotgan ehsonlar, yodgor ekan boshchiligida bo'layotgan bo'lsa, bu ham shularni eslab turib qilinayotgan narsa. Oxiratlari obod bo'lsin hammasini ilohim. Yotgan joylari jannat bo'lsin ilohim. Ruhlari shod bo'lsin. Hamisha hech qachon jamoasi, uni kasbdoshlari, safdoshlari mana bizni unutmaymiz, hech qachon unutmaymiz. Rixsbam aytganlardek odamlar yillar yuzlarga kiradi, 90-80 larga kiradi deb hech narsa qilmasdan o'tib ketishi mumkin. Abdurayim yosh bo'lishiga qaramasdan o'zini haykalini o'rnatib ketdi deganlar. Bu gap hammaga emas deb. Chindan ham Abdurayimjon o'sha shum bolasi bilan o'ziga haykal qo'ygan bo'ladi. Aktyorlarni juda yaxshi bilamiz. Bitta, ikkita, ko'p bo'lsa 3ta ijro etgan rollari tomoshabinga manzur bo'ladi deyishadi. Teatrda ham juda ko'p rollar, juda ko'p Abdurayim. Bizda shunaqangi bir odat bor, agar jamoamizda kimnidir tug'ilgan kuni bo'lsa, faqatgina o'zining kichkinagina davrasini nima qilmasdan, albatta o'sha teatrimizni guruhi tabriklaydi. Har bittasi tabriklab. Endi albatta men shaxsan o'zim bu narsani qila olmayman, yoza olmayman. Haligi galasoy deyishadi-yu, galasoy qilib tabriklab qo'yishim mumkin. Shu tug'ilgan kunlarida ham, to'ylarida ham, lekin to'ylarni hech qaysini qoldirmaganman. Abdurayimjon borganman, o'g'lini ham to'yiga borganman, qizlarni ham to'ylariga borganman. Navara ko'rdim deganda unga ham xursandchiligimizda hamisha yonida bo'lishga harakat qilamiz. Yomon kuni bo'lmasin ilohim, mayli Alloh shu narsani nasib qilgan ekan, mana shu koronaviruslar sabab bo'ldim, boshqa bo'ldimi, umri qisqa ekan, lekin juda katta ishlarni qoldirib ketgan o'zidan kelgan. Ayollari bilan ham bir gapirganimda, o'sha to'y arafasida bir gapirganimda, tug'ilgan kunlarida kelmadinglar deganda qiluvdi, shu bir sabab bo'lib turib, oxirgi tug'ilgan kunlariga bormaganman. Insonda armon bo'lar ekanda, shunda bekor bormagan ekanman degan narsa bo'ladi, aytishadi. Ketganda ham armon, qolganda ham armon bo'ladi-yu, bir narsani sabab qilib qo'yar ekanda, ishqilib sabr ba'zi bir sabablar bilan men bormagandim. Lekin to'ylarida billa bo'lgan. To'ylarimiz shunday bo'lganki, men to'yim bir hafta oldin, ularning to'ylari bir hafta keyin bo'lgan. Men navara uylantirganman. Ular o'g'il uylantirganlar-da. O'shaning uchun ham ularni oilasiga avvalo sabr toqat tilayman. Ayollariga, bolalariga bu juda yomon narsa, yo'qotish juda yomon narsa. Hech qachon esdan chiqarmaydigan narsa bular. Endi oila-ku, biz esdan chiqarmayapmiz, biz eslab turamiz. Bir ekranda paydo bo'lib qolsa, Abdurayimovni boplab o'ynab qo'yganda, voy Abdurayimovdan bir raisni o'ylagan joyi bir shunaqangi zo'r o'ynaganki, shunaqangi zo'r o'zida boshqa aktyorni tasavvur qila olmaysiz-da, shu o'ynash kerak deganda, lekin aktyorga o'zining amplasi bo'ladi. Oilasiga sog'lik, sabr, toqat tilayman. Bolalarga sabr toqat tilayman. Otasini o'rnini egallab, otasini yuzini hamisha bosh egilmaydigan darajada bo'lishini juda ham istayman. Endi ulug' ayyom kunlarida mana eslayapmizmi? Abdurayimjonni oxiratlari obod bo'lsin ilohim. Joylari jannatdan bo'lsin. Bolalari hammasi qo'shganimdan qo'shaqarib otasiga duo aytuvchi farzandlar bo'lishsin. Assalomu alaykum. Biz mana Abdurayimni eslab mana yig'ildik. Bahor ayyomida tug'ilgan kunlarini ham eslashga keldik. Mana Alloh
Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Juda yaxshi inson edilar, hazilkash, mehribon, hech kimga yomon gapirmagan inson edilar. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, uydagilariga sabr toqat bersin. Orqalari qut bo'lib, ham o'zi sog'-salomat bir burzadan kamaymay yuringlar. Biz ustoz yoshi katta bo'lganda ham shumbola deb hamma erkalatadigan hamma yosh aktyorlar ularni ijodiga, ularni obro'yiga, ularni do'st ko'pligiga havas qiladigan inson Abdurahim aka Abdulvahobov ustozimiz juda ham bir ajoyib inson edilar. Ilohim yotgan joylar jannatda bo'lsin. Haqiqatan bir betakror inson deyishadi-ku. O'tib ketgandan keyin ham hammamiz uchun qadrli bo'lib qolgan akamiz. Beminnat bir insonni dilini ortmasdan maslahatlar berib, tanbehlar berib, shunday bir samimiy gapiradigan inson edilar. Ilohim Alloh rahmatiga olsin. Abdurahim akam bizni hamisha qalbimizda, har kuni ular haqiga duo qilamiz. Ilohim yotgan joylar jannati bo'lsin. Zo'r inson edi. U odam haqida soatlab gapirish mumkin. U kishini o'sha sahnadagi o'zlarini tutishlari, hayotdagi o'zlarini tutishlari, ayniqsa men eng havas qiladiganim do'stlari ko'p edi. Samimiy do'stlari ko'p edi. Mana shunday inson bo'lish hamma yoshlarga nasib aylasin deyman. Bir insonni odatda eslanganda shu yaxshi inson edi-yu, lekin mana odati sal yomonroq edi-de. Mana odati sal anaqa edi-de deyiladi odatda. Lekin Abdurahim akada hayotli vaqtlarda ham o'tganlardan keyin ham bunaqa narsa hech kim gapirolmaydi ham, eslolmaydi ham. Faqatgina yaxshi tomonlarini, faqatgina yaxshi jihatlarini eslanadi. Abdurahim akam sahnada yoshlik esa, yoshligi juda ham haligi yonida bir maslakdosh bo'lib, yoshlarga maslahatlarini ayamaydigan, shunaqa bir beg'ubor, keng inson edilar. Xudoim Alloh rahmat qilsin. Hayotda ham Abdurahim aka esa bugun qizim keladigan uyiga hech qayerga chiqmayman. Mana shunaqa oila borasida ham, ish borasida ham, hamma borada o'rnay oladigan inson edi. Ilohim Alloh rahmat qilsin. Hamisha shunaqa Abdurahim akamga o'xshagan odamlar ko'paysin hayotda. Butun xalqimizga Abdurahim aka Abdulvahobov shu bola rollari bilan juda ham tanish. Shaxsan meni bolaligimni filmi shu bolaligimdan juda ham yaxshi ko'rardim bu insonni va mana nasib qildiki bir sahnada rollar o'ynadim, juda ham ko'p rollar o'ynadim. Teleekran orqali rollar o'ynadim va shu nasib qilganiga shukr, shu nasib qilgandan xursandman. Biz uchun albatta ertami kechmi baribir qaysi yoshda ketsalar ham bizga juda ham og'ir botdi. Vohli ketdilar. Lekin o'zlaridan keyin juda ham chiroyli bir nurli yaxshiliklar, juda ham chiroyli bir izlar, xotiralar qoldirib ketdilar. Hali-haligacha latifalarni eslaymiz, hali-haligacha o'zlarini eslaymiz. Afsus, teatrimizga o'sha yil juda ham katta yo'qotish bo'ldi. Abdurahim aka, juda ham ko'p san'atkorlarimizni yo'qotdik. Lekin bu bilan hayot to'xtamaydi. Joylar jannatdan bo'lsin. Eng asosiysi, yo'qotgan aktyorlarimizni faqat yaxshi xotiralar bilan eslaymiz. Albatta, yuqorida ko'rgan kadrlaringizda Abdurahim Abdulvahobni eslab o'tdik va ularni jamoalari, ularni oilalaridan ko'ngil so'radik va albatta shu o'rinda Cho'tkichi va jamoasi ularni muxlislariga yuzlanar ekanmiz. Duoingizda eslab qo'yinglar Abdurahim akamiz Abdulvahobni. Ruhlari shod bo'lsin. Va albatta bizga yaqindan yordam bergan Milliy akademik drama teatrining aktyori Furqat G'ofurovga shu o'rinda minnatdorchilik bildiraman. Butun mana shu ko'rsatuvimizni, xotira ko'rsatuvimizni qaysidir ma'noda uyushtirishimizda, biz ana shuni suratga olishimizda va albatta sizga taqdim etayotgan Ramazon oyida chiroyli xotira ko'rsatuvda yordam bergan yaqindan Furqatjon G'ofurov ham ustozlari Abdurahim aka Abdulvahob haqida o'z fikrlarini bayon etadilar. Marhamat. Abdurahim akam ustozimizni Alloh rahmatiga jannat qilgan bo'lsin. Ilohim oxiratlari obod bo'lsin. Endi Abdurahim akam haqida ustozlarimiz, akalarimiz juda zo'r gaplarni gapirishdi, yaxshi gaplarni gapirishdi.
biz ustozni shunaqangi bir xotiralari haligacha bir barhayotki shu xuddi yonimizda yurganday hali ham Abdurahim aka shu tugamaydi xudo xolisa bu yillar o'tgandan keyin ham asrlar o'tgandan keyin ham Abdurahim aka haqida eslab qolinadi doimo eslaymiz ko'zimizga kulgi keladi gaplarim kelishmayapti Abdulostiga Abdurahim aka haqida juda ko'p gapirsak arziydi Alloh rahmat qilsin joylari jannatda bo'lsin rahmat demak biz hazirlar ma'noda bu ko'rsatuvni bu safargi sonini yakunlayar ekanmiz ruhan va ma'nan biz mana shu teatrdagi Abdurahim aka Abdulvahobdan tashqari o'tib ketgan barcha aktyorlarimizni ham ruhlari shod bo'lsin albatta yana bir bor aytaman bizni jamoamizni umidi maqsadi sizlarga ma'naviy oziqa berish va qaysidir ma'noda yaxshiliklarni ilinish shu bois barcha jamoamiz nomidan tomosha qilganinglar uchun maqtajayotganinglar uchun katta rahmat duo qilib qo'yasizlar sog' salomat bo'linglar o'tganlarni Alloh rahmat qilsin qolganlarni umrlariga baraka bersin Alloh sog' bo'linglar